Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz birodarlar, talabalar, tabobat xizmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning tibbi nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda anatomiya, embriologiyada taomning ma'lum bir bosqichlardan o'tishi haqida, oshqozon ichak tizimi haqida suhbat olib borayotgan edik. Aniqrog'i bir tomonlama suhbat sizlardan demak savol javoblaringizni inobatga oladigan bo'lsak, murojaatlaringizni inobatga oladigan bo'lsak, unga javoban bir fikr mulohaza bersak, unda suhbat bo'ladi inshaalloh. Oxir oqibat ichakda qolgan qoldiq dedi muallif. Bu chiqindilar bo'ladi. Uning bir qismi ma'lum bir qismi miqdori o't qopiga ketadi. U sariq safroni hosil qiladi. Safro. Mana sariq safro qanday hosil bo'ladi degan savolga javob kelmoqda. O'sha ichakdagi oxirgi chiqindilarning bir qismi safroga aylanadi deyilmoqda. Biz bilamizki, bu jigarda ro'y beradi. Safro u yerdan to'planib o't qopiga yig'iladi, konsentrlanadi va taomga yarasha, taomdagi yog'ga yarasha 12 barmoq ichakka quyiladi. Porsiya porsiya shaklida. Demak, mana shu yerda bizda ichakdagi deyilganda o'sha qoldiqlar jigarga o'tib, jigardan keyin mana o't qopiga yig'ildi. Ma'lum bir qismi. Yana boshqa qismi taloqqa ketadi deyilmoqda. U yerda savdoni hosil qiladi. Ma'lum bir mana shu safroning bir qismi o't qopidan ichakka chiqadi. Mana biz yuqorida aytgan 12 barmoq ichakka chiqadi va o'sha axlat fekaliyalarining hosil bo'lishiga, ularning yurib chiqishini ta'minlaydi. Qora safro deyilgan bu yerda aynan savdoni nazarda tutilmoqda. U taloqdan oshqozonga o'tadi va ochlik tuyg'usini hosil qiladi. Mashalloh. Alloh taoloning mo'jizaviy bir mexanizm yaratgan mexanizmini qarangki, ochlik o'sha savdoning taloqdan oshqozonga borishi orqali ro'y beradi deyilgan. Bilamizki, o'sha yerda mana anatomik jihatdan ham ularga borib bir o'zaro taloq bilan oshqozonning o'rtasida ham tomirlar borligini bilamiz. Venoz tomirlar bor. Bir qismi o'sha yerda mana davomida o'qiymiz inshaalloh. O'sha oshqozon shirasining hosil bo'lishida ishtirok etadi deyilgan. Qon ma'lum bir qismi suyuqlikni o'ziga qabul qiladi. Shunday ishlov beradiki, kichik vena tor vena tomirlaridan o'tadi. Demak, qon o'ziga ma'lum bir suyuqlikni tortib oladi. Ishlov berilganki, u o'sha kichkina tomirlardan o'ta oladigan darajada so'ng aylanib yana jigarga keladi. U yerdan yana qaytib chiqib ketadi. Bu yerda o'sha biz aytayotgan ajoyib bir mo'jizaviy qon aylanish tizimi haqida so'z ketmoqda. Qanday qilib qon bu yerdagi suyuqlikni olib aylanib yana jigarga kelish haqida. Bu yerda bir qism qon jigarning o'zining to'qimasini arterial qon bilan ta'minlash haqida aytdik. Jigar arteriyalari, chiqindilar vena, jigar venasi orqali chiqib ketishini aytdik. Ichaklardan esa alohida oziqani olib kelgan tomirlar bor. Portal tizim orqali darvoza venasi orqali kirib keldi. Mana qarangki, mana shuncha bir tomondan safro ajalib chiqyapti. Bu hammasi bir mo'jizaviy bir yaratilgan narsa. Buni sun'iy ravishda inson hali yarata olmagan. Qarangki, bu narsa yana qayta chiqariladi. Bu martasi buyrak va qovuqqa. Demak, bundan jigardan ikkinchi bora chiqqan tomirlardagi qon buyrak va qovuqqa boradi. U yerdan ishlov berilib peshobga aylanadi, siydikka.
kichik bir qismi uning kichik bir qismi qondan hosil bo'ladi. U yana jigar to'qimasini oziqa bilan ta'minlaydi va qovuqni ham xuddi shunday ta'minlaydi. Demak, biz bildikki, mana uning mana shu qonning bir qismi alohida buyraklar va siydik qopini qon bilan ta'minlaydi, oziqa bilan ta'minlaydi. Mana bilmoqdamizki, bu murakkabdek ko'rinadi, darhaqiqat bir ajoyibki, a'zolarni o'zini ta'minlaydigan qon alohida, u yerda chiqindilardan tozalanadigan qon alohida tomirlardan kelmoqda. Shuning uchun aytamizki, buyrakni ham ajoyib bir mo'jizaviy qon tomirlar tizimiga ega. Birlamchi, ikkilamchi siydik hosil bo'lishi, mana anatomiyadan bilamiz, fiziologiyasidan, kalavalisimon turli xil kanalchalar, tushuvchi, ko'tariluvchi, u yerdagi so'rg'ichsimon qismlari, ajoyib bir mo'jizaviy a'zo bu buyrak. Mana bizni zamonamizda bir katta dializ apparati zo'rg'a uni vazifasini bajarib beradi, unda ham o'shanday bajara olmaydi. Tinimsiz buyragimiz ishlaydi, tinimsiz jigarimiz ishlaydi. Allohga hamd sanolar aytaylik, shukronalar aytaylik, bu a'zolarimizning har birini shukronasini ado etish o'zi amri mahol. Allohga hamd sanolar bo'lsin, o'ziga ibodatda qilgan zotga hamd sanolar bo'lsin. Suyuqlikning bir qismi asosiy eng uzoqdagi a'zolarga yetib borar ekan, yana qaytib kelar ekan. Bu narsani isbotlash uchun ya'ni suyuqlikning ranglanishiga, rang kirishiga misol keltirishimiz mumkin. Misol uchun, ya'ni bu yerda nima deyilmoqchi? Suyuqlik qon tomirdan barcha a'zolarga borib, suyuqliklar yana qaytib kelishini isbotlaydigan yana bir dalillardan biriki, ayol kishi xina tashqi tomondan terisiga xina suradi-yu, uning peshobida mana shunaqa xina rangdagi qizg'ish tus olishi, mana shu hattoki peshobning xina rangiga o'tishi, teriga kelgan tomir orqali qon aylanib peshob ga o'tishi buyrakdan hamma a'zolarda mana shuni aylanib o'tishini isbotlovchi bir dalil deyilmoqda. Darhaqiqat, ba'zida biz bilamiz, mana boshqa misollarni ham keltirish mumkin. Ko'proq mandarin tipidagi yoki rangli bir narsani ko'p iste'mol qilsa, inson terisiga o'sha rang beradi. Apelsinlarni iste'mol qilganlarda yo bo'lmasam peshobining rangi o'zgaradi. Mana shu narsalar demak ta'sir qilar ekan. Dori vositalari ham xuddi shunday, peshob rangini o'zgarishi demak butun ichak tizimidan, peshobdan hammasi aylanib o'tishini isbotlovchi bir dalil. Davomida jigar ikkita yirik tomir bilan bog'langandir deyiladi. Uning biri jigarning botiq tomonida yuzasida bo'lib, u darvoza venasi deyiladi. Mana yuqorida aytdik, o'sha ichaklardan mezenteral vena orqali oziqa oshqozon ichak tizimidan jigarga o'taydigan tomir, yirik tomir jigar bilan bog'langan. U oshqozon bilan bog'langan, undagi barcha suyuqliklarni olib, u oziqadan kelib chiqqan taomdan, yuqorida aytganimizdek deydi muallif, faqat bu yerda mana biz oshqozondan deb degan joyiga aytishimiz kerak bo'ladiki, bitta oshqozon emas, butun oshqozon ichak tizimi. O'tgan darsimizda biz oshqozonni alohida va undan keyin ingichka ichak 3 qism, yo'g'on ichak 3 qism dedik, jami 7 qismdan iboratligini aytdik. Demak, bu yerda hozir jigar bilan bog'lanayotgan oshqozon deyilganda, umuman oshqozon ichak tizimi nazarda tutilyapti, chunki zero oshqozonning o'zidan emas, balki butun ichaklar tizimidan oziqa so'rilishini aytib o'tdik. Ikkinchi yirik tomir, u jigarning demak bo'rtiq tomoni, yuqoridagi bo'rtiq tomonidan yuzasidan chiqadi va u aorta deyiladi.
Uning asosiy ravoqlari oshqoz umurtqaga qarab boradi. Ya'ni aorta haqida gap ketmoqda. Uning asosiy yo'q. Balki bu yerda o'sha umuman jigarning tomirlari haqida gap ketmoqda. Bir ravoqlari umurtqaga qarab boradi. Uning nomi alvatayn deyilgan. Yoki yurakni qo'llab-quvvatlovchi. U shunday shu uchun shunaqa deyilganki, u yurak bilan bog'lanadi deyilgan. Bilamizki, aortani o'sha yurakdan chiqadigan qon tomirining asosiy qismidan yana birdaniga yurakni o'zini ta'minlovchi tojsimon arteriyalar bor. Umuman bu alvatin mana shu aortaga nisbatan aytiladi degan xulosaga kelganmiz. U deb mana shu yerda o'sha aortani nazarda tutilmoqda. Barcha inson a'zolarini oziqa bilan ta'minlaydi. Darhaqiqat o'sha yurakdan chiqqan asosiy aorta bilamizki chap qorinchadan chiqadi, butun a'zolarga tarqaladi. Davom etamiz. Uni yana anniyat deb ham nomlashadi. Ya'ni arabiyda kelgan alvatayn anniyat degan nomlar. Ibn Abbos mana shu vena borasida shunday deydi, deydilar. Agar u qiynalganda inson, ya'ni u jarohatlanganda, u yaxshi ishlamaganda inson o'ladi deydi. Ya'ni bu yerda o'sha aorta, demak, yaxshi ishlamasa inson o'ladi. Juda muhim tomir ekanligini bildirmoqda bu yerda. Endi bu yerda vena deb nomlanyapti. Lafzda, matnda vena deb kelgan. Aslida aorta dedik, lekin bilamizki, yurakka har qanday kiruvchi tomir vena deyiladi, chiquvchi arteriya deb nomlanadi. Terminologiya nuqtai nazaridan, garchi unda arterial yoki venos qon bo'lishdan qat'iy nazar. Shu jihatdan balki shunaqa deyilgandir. Lekin aslida arterial tomir deymiz, agar u aorta bo'lsa, yurakka kelayotgan tomirlarni vena deymiz. Davomida Alloh taoloning shunday bir oyati keltiriladi. Ya'ni bu yerda Haqqo 69-chi sura 46-chi oyatning so'nggi qismi. So'ngra albatta uning shoh tomirini kesamiz dedi. Arabiyda ham astag'izu billah summa laqata'na minhul watin. Mana shu yerdagi watin shoh tomir o'sha yurakning bosh tomiri tushuniladi. O'sha tomir uzilgan odam sog' qolmaydi. Darhol o'lar ekan. Mana shu vaqtda gap ketmoqda va bu tomir alvatin yoki aorta deyiladi deb Imom Suyuti keltirmoqdalar. Ikkinchi tomir, ikkinchi bir ravoq, undan ajraladigan ravoq bo'yin sohasiga, tomoq sohasiga yuradi. Alvarid deb nomlanadi. Bo'yin venasi yoki bo'yinturuq venasi deyilgan. Mana shu yerda Alloh taoloning oyatini keltiradi muallif. Aynan mana shu varid haqida aytildi deyiladi. Bu yerda 50-chi sura Qur'oni Karimning Qof surasi 16-chi oyati keltiriladi. Astag'izu billah. Va o'shani oxirgi qismida va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid deyiladi va biz unga jon tomirdan ham yaqinmiz. Oyatning to'liq tarjimasida albatta insonni biz yaratganmiz va uning nafsi nimani vasvasa qilishini ham bilurmiz. Va biz unga jon tomiridan ham yaqinmiz deydi Alloh taolo. Ya'ni bu gap bilan jon tomir deganda o'sha qon tomir tushuniladi. Inson shuni to'la his qila olish kerakki, har bir harakati, gapi, so'zi yaratganni rozi qilish uchun bo'lishi lozimligini haqida o'ylash kerak. Mana shuni o'ylagan kishi hech bir harom ishga yo'l qo'ymaydi.
Allah Teala'nın şunçalik bizge yakın ekenliğini aytmoqda ve bunda aynen uşa varid degende uşa boyunturuq venası nazarda tutuladı deyiladi. Davomida aytiladi ki onu yana boyunturuq vena deb ham aytishadi. Aynen mana şu tomirni, vena tomirini odatda qurbonlik qilinganda, mana qo'y, mollar qurbonlik qilinganda o'sha tomir kesiladi deyiladi. Deyilmoqda. Bundan boshqa yana bir ravog'i undan ajralib yurakning o'ng qorinchasiga boradi. Uning nomi al-abhar deydi yoki yuqori kovak vena. Anatomik jihatdan aytib o'tish kerakki, barcha a'zolardan pastdagi a'zolardan pastki kovak vena orqali qon qaytib kelayotgan venoz qon yurakka boradi. Yuqoridan bosh miya, yuqori qismdan qo'llardan keladigan vena qonlar hammasi yuqori kovak vena deyiladi va ular birikib o'ng bo'lmachaga keladi. Bu o'ng bo'lmachadan o'ng qorinchaga o'tadi. Mana qarangki, mana shu narsalarni o'sha vaqtning o'zidayoq yurakning o'sha kichik katta qon aylanish doirasi allaqachon musulmonlar tomonidan anglangan bo'lgan, bilingan bo'lgan. Vaholanki uni yaqin demak asrlarda Yevropa bu kichik qon aylanishini kashf qildik, ko'p narsani kashf qildik dedi-yu, aslida u allaqachon musulmon ulamolar tomonidan kashf bo'lgan. Bu narsa yaqinda ham isboti chiqqan. Ya'ni Renesans davrida Avropa islom o'lkalarining manbalaridan, kitoblaridan buni o'zlariga ko'chirib olib, o'zlarining nomidan kashfiyotlar qilishganligi isbotlangan. Demak, al-abhar deyilganda yuqori kovak vena tushuniladi. Uni yana bosh miyadan keluvchi vena deb olsak bo'ladi. Ammo birinchi nomlanishi mening nazarimda to'g'riroqdir, deydi muallif. Imom Sayyidi yana mana shunday al-abharni yuqori kovak vena deb nomlash to'g'riroq bo'ladi. Garchand uni bosh miyadan keluvchi tomir ham deyishadi degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan shu qon tomirni nazarda tutganlar qachonki o'zlari og'ir betob bo'lganlarida va vafot etish chog'ida aynan shuni sabab deb keltirganlar. Qachonki ular aytganlarki, mening o'sha bo'yinturuq venam yoriladi. Men o'sha Haybar jangida, Haybarda iste'mol qilgan, tishlab olgan narsam tufayli, degan ekanlar Rasululloh alayhis solom. Al-asma bu vaqtda shunday deydilarki, al-abhar bu shunday qon tomir orqa tomonda, bel tomonda yuqorida yurak bilan bog'lanadigan tomir. Agar u uzilsa, hayot davom etishi imkonsiz, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu borada aytgan gaplarini agar tahlil qiladigan bo'lsak, dedi muallif, bilamizki, mashhurki, o'sha paytda bir qo'yning kuragini, bir qo'lini iste'mol qilganlar. O'sha la'natlangan Yahudiya Zaynab bint al-Harosdan zaharlangan o'sha qo'yni go'shini iste'mol qilib qo'yganlar. O'sha marhadni singlisi bo'lgan Zaynab bint al-Harosdan. Mana shu narsa, shu harakat aynan zahar Rasululloh alayhis solomga butun umrlari davomida ta'sir qilib turgan. Har yili bu narsani, o'sha zaharni Rasululloh alayhis solom his qilib turganlar. Go'yoki bu narsa to'g'ridan to'g'ri o'sha xuruji sodir bo'lib turganday. Demak, Rasululloh alayhis solom har yili mana shu o'sha zaharning ta'sirini, har yili xuruj tutganini his qilganlar. Demak, mana shunday zaharli narsa juda yomon narsa bo'lar ekan, insondan to'liq chiqib ketishi qiyin bo'lar ekan, uzoq vaqt saqlanar ekan, insonni salomatligiga yillar davomida surunkali zarar berar ekan. Demak, Rasululloh alayhis solom o'sha zaharlanishlari umrini oxirigacha davom etgan va ularning ya'ni sabablar dunyosi orqali vafot etishlariga ham qaysi bir darajada roli bor deymiz. Nega deganda, mana yuqorida o'zlari o'sha tomir menda
üzüladı deb aytgan ekanlar. Bu bilan o'zlarining vafot etishlariga ishora beryaptilar va aynan o'sha Haybardagi tishlab olingan go'sht tufayli deb maqtalar. Shuda gap keldi, aytmoqchimizki, hozirda ham mana emlash borasida aytiladi, vaksinatsiya butun dunyoda ro'y bermoqda. Bunda ham ma'lum bir toksik zaharli ta'sir qiluvchi elementlar, moddalar deylik, og'ir metallar deylik, ular kumulyativ to'planish xususiyatiga ega, organizmdan odatda chiqib ketish qiyin. Mana shunaqa vaksinalar uzoq muddat inson organizmiga salbiy yillar davomida ta'sir qilishi mumkin. İnsonning salomatligiga kuchli zarba berib, demak nobud bo'lishiga ham sababchi bo'lishi mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, bu narsa shunchaki boshqa moddalardan zaharlar farqli o'laroq uzoq muddat organizmni saqlanishi mumkinligiga bir dalil. Rasululloh alayhis solomda ham o'sha iste'mol qilgan zaharlari umrini oxirigacha ta'sir qilgan. Ba'zi dorilar borki, organizm jigar, buyrak ularni dezintoksik, demak toksik qismini chiqarib yuvib organizmdan surib yuboradi. Lekin ba'zi moddalar borki, organizmda uzoq saqlanadi. Bunga o'sha hozirgi zamonaviy o'zgargan vaksinalarni misol keltirish mumkin. Oldingi vaksinalardan butunlay farq qiladigan vaksinalar haqida gap ketmoqda. Aslida o'zi vaksina yaxshi narsa, to'g'risini aytganda profilaktik nuqtai nazardan o'ta xavfli infeksiyalardan qutulishga qaratilgan g'oya juda yaxshi. Ammo keyinchalik bu narsa ba'zi guruh insonlarning nafsiga binoan boshqa maqsadlarda qo'llanila boshladi va uning tarkibi butunlay o'zgardi. Genetik nuqtai nazardan ham o'zgarib ketdi. Alloh alam, Alloh bilguvchidir. Xato bo'lsak, Alloh taolodan mag'firat qilinishini va sizlardan uzr so'rab qolamiz. Agar Alloh taolo ilm yuzasidan bildirgan bo'lsa, shu narsani ogohlantirish sifatida qabul qilgaysiz. Alloh taolodan tavfiq so'rab, keyingi darslarni ham bu ushbu mavzuni go'zal ravishda yakunlashni nasib aylashini so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.